Salomatmisizlar, ishchilar, dinozavr akalar. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Sarsrash test o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz akalar. Xo'sh akalar, Sarsrash testda bugun akalar biz mana u birinchi haligi o'yinga kirishda beradigan mashinani xo'rlaymiz akalar. Endi xo'rlaymiz nima degani? Pachaq qilib buzib chachaveramiz akalar. O'yinga anchadan beri kirmagandim akalar. Sekin akalar. Video запись ni qilib qo'y, hozir video to'xtab qoladi akalar. Запись to'xtab qoladi hozir. Yozaverardim agar. Короче akalar, mashinani xo'rlaymiz. Mashinani kelib turib qanaqadir jiplarda, pikaplarda uramiz yon tomonlaridan. Mashina qancha daraja kuchli mashina. Chidaydimi har xil avtohalokatlarda. Birinchi bo'lib akalar mashinani mana shu yerga qo'yamiz. Sekin qo'yamiz mashinani akalar. Biz va mana yerga kirib akalar birinchi qaysi mashinaga uramiz mana. Birinchi bu yengilroq mashinadan boshlaymiz akalar. Mana shu mashinadan boshlab ko'ramiz, mashinani kuchliligini sinaymiz akalar. Albatta videoroligimiz sizlarga yoqsa like bosib, kanalimizga albatta obuna bo'linglar akalar. Ketdik. Так, sekin vaqt sekinlashtiramiz. Akalar. Sekin. Tur. To'xta, jiyan. Так, akalar. O'zi qo'lim to'sib qo'yapti. Qo'lim to'syapti akalar. Так, mana mashinani ko'rdinglar akalar. Buni deyarli motori yonib ketdi. Motor tugadi akalar. Keyingi mashinamiz buni akalar mana biz sinayotgan mashinamizni orqa ходовой, endi ходовой orqada bo'ladimi bo'lmaydimi bilmayman, chunki men akalar mashinani baribir yaxshi ko'rganman, uncha qiziqa olmayman. Mashina ustachilikka, motoristlikka qiziqmayman. Endi mashina orqa baloni qiyshayib ketibdi, bunday keyin qiyshayibdi akalar. И mana akalar, mana mashinani bir tomon ходовой крыло si deganim так, salonlari, torpedalari jilib ketgan joyidan, eshik joyidan jiligan. Hamma palakat urgan akalar endi. Ketdik, endi tuzattiramiz mashinani. Endi mashinani o'zini xo'rlaymiz akalar. Urib, har xil joyga solib, chachib yuboramiz akalar mashinani. Tikkani mana birinchi kirgin jiyan Amirsoyga admin bo'lmagin. Mana qaramiz akalar, bo'l, oila, panika qilmanglar. Так, sekin yuramiz akalar. Endi mashina qayerga ursak bo'lar ekan endi? Hozir akalar, uradigan joy topamiz hozir. Так, sekinlash. Sekinlash, tezda qarab turinglar, qarab turinglar. Gabriel Macho. Так. Ko'rishimiz kerak edi-ku. Oy, tuzatib qo'yibmiz ekan. Mana, ничего akalar. Ничего. Так. Mashina oldi akalar. Birinchi listovdan o'zgartirmaymiz listovni. Так, ko'ramiz mashina qanaqa ahvolda bo'lar ekan. Так, ag'darildi uy. Nima bo'ldi? Ha, bo'ldi akalar. To'xta jiyan, to'xta. Так, mashinani akalar bitta mana shu orqa baloni qopti. Motor xoram bo'lgan akalar, motor yonib ketgan, shu orqasi yuvib ketgan akalar, и mana tomi to'rtta eshigi mashinaligini bildirib turibdi xolos akalar. Boshqa hamma joyi palakat bo'lib ketgan. Так, davom etamiz akalar. Davom etamiz. Endi akalar maydasini endi mashina akalar. Так. Akalar, qarang, mana shu joylari qanaqa, ammo ходовойlar qanaqa anaqalar ekan. Так, qo'ylar o'sha ходовой chechilib ketdi. Mana akalar, ходовой enasini 3 qo'rg'ondan ko'rib pitiga kirib ketdi akalar, pitiga. Endi pit degani necha tushmaylar akalar, endi aytaman-da akalar, ha. Ketdik akalar. Davom etamiz. Akalar. Так, video minuti 4 minut. Так, yuraveramiz akalar. Endi qaysi joyga ekan? Mana u shu to'rga qarab, to'rga tiqib yuboraman akalar mashinani, qarab turinglar. Sekinlashtirilgan kadr. Boramiz, tezlik nihoyatda katta. Mana shu turaversin akalar. Ketdik. Bir kattaroq avariya uramiz, quloq ham bo'lmadi akalar. Ko'ringlar mana mashina ahvolini qaranglar akalar. Mashina tortib ketyapti, motor o'ldi lekin. Так, davom etamiz akalar. Qani ketdik akalar. Davom etamiz, yorum qilamiz. U tiqib yuboramiz akalar, tiqib qaytib. Bunday yuramiz, akalar, men лох emasman, akalar, лох emasman. O yerda tulbuchak anaqa g'ishtlar bor, avariyasiga yomon ketadi. Ketdi, akalar, qaranglar. Yo'q, odam emas, akalar, bu loyki bu. Qaranglar, akalar, endi mashina ahvoli. Yo'q, dim yomon, lekin dim yomon bo'ldi. Dim yomon, dim yomon, akalar, dim yomon, dim yomon. Ketdi, akalar. Tik, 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 tik. Nimaga amajiga kechqurun video yozyapsiz, akalar? Ishdaman. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar, akalar. Xudo xohlasa, albatta kerak ekan, akalar, katta hayit ayyomiylar bilan tabriklayman, akalar. Hammaga hayit muborak bo'lsin, akalar. Qurbon hayiti. Tak, u balon chashilib chiqib ketdi, akalar. Tak, tepaga uchyapti, tepaga uchyapti, tepaga uchyapti, tepaga uchyapti, tepaga uchyapti. U vajja pastga uchgan, akalar, inasini cho'rg'oniga kirardi nagi. Hop, mashina to'xtadi, akalar. Ketdi, keyingisi risk, rezultat, akalar. Mashinani o'zgartiramiz. Endi pikap o'tamiz, akalar. Pikap sila, akalar. Ha. U akalar. Ketdi. Ketdi, akalar. Ketdi, tog'alar. Tak, ketdi, akalar. Gazni bosib, bu ashga tiqib yuboramiz mashinani, qarab turinglar, akalar. Qarab turing, dam yomon zet etib, akalar, qarab turing. Yana yursang, yana yursang, akalar. Yana yur, yana yur. Tik, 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 tik. Uff, kattaroq avariya bo'ladimi desam, quloq ham bo'lgan, akalar. Ketdi, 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 ketdi. Oh. Mana, akalar. Mana. Ko'rdinglar? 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 Mashina jag unaqa katta avariya bo'lmadi-yu, lekin no. I'm sorry, akalar, I'm sorry. Albatta videorolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'linglar, akalar. Salomat bo'linglar. Men undan tugatyapsiz, Amajonga kelasizlar, akalar, men chaqirishib qoldim. Uzrasizlar, akalar, kechagina chaqirib qoldim. Ha, akalar. Chaqirishib qoldim meni, akalar, uzr. Videoni keyin chaqiraman. Tugatamiz, akalar. Salomat bo'linglar.